Bugün respublikamızda mukabil enerji manbalarından keyin foydalanış ombarışı yaptı. Bu arada ilmi izlenişler hem alıp barılmaqdı. Navbattaki lavkada şu haqda söz yürütüldü. Energetika vazirligi huzuridagi qayta tiklanuvchi energiya manbalari milliy ilmiy tadqiqot instituti olimlari tomonidan quvvati 2 kilovatga teng bo'lgan kichik mobil gibrid quyosh yoqilg'i elektr stansiyasi ishlab chiqildi. Qurilma aholi xonadonlari, fermer xo'jaliklari, olis cho'l hududlari, elektr tarmog'i tortib borilishi qiyin bo'lgan tog'li hududlarda elektr energiyasidan uzluksiz foydalanish imkonini beradi. Qurilmani afzalligi quyosh yordamida kunduz kuni elektr energiya ishlab chiqaradi, akkumulyatorlarda yig'adi va elektr energiya zarur joylarda ishlatiladi. Kechki paytda akkumulyatorlar orqali elektr energiyasi iste'molchiga yetkazib beriladi va akkumulyatorning quvvati kamayganda yoqilg'i generatorlar orqali elektr energiya ishlab chiqariladi. Ushbu qurilmani afzalligi nafaqat uni kun davomida uzluksiz ishlashi, balki uni masofadan turib boshqarish. Qurilma yig'ilgan holatda 4 metr kvadrat joyni egallaydi va avtomobilda yoki qo'lda bir joydan ikkinchi joyga ko'chirish mumkin. Yaqin kelajakda mazkur stansiyalarning 3-5 kilovatlik yangi turdagi prototiplar ishlab chiqilishi ko'zda tutilgan. Shuningdek, institut hududida quyosh shaklidagi quyosh va elektr stansiyasi ham o'rnatildi. Bu dizayndagi imkoniyatlar shundan iboratki, qishin yozin quyoshning nuri tushayotgan 100%dan 70-75% aniqlikda ola oladi energiyani. Shuning uchun anchalik qulay qolgan stansiyalardan ko'ra. Hozirda shu o'rnatilgan quvvati 12 kilovat bo'lib, soatiga 11 kilovat elektr energiya ishlab chiqara oladi. Olib borilayotgan ilmiy izlanishlar natijasi institut olimlari tomonidan iqlim o'zgarishlari ko'rsatkichlarini o'lchab boradigan mana bunday meteostansiya yaratildi. Ushbu meteostansiya quyosh radiatsiyasi, havo namligi va harorati, yog'ingarchilik miqdori, shuningdek shamol tezligi va uning yo'nalishlarini o'lchab borish imkoniyatiga ega. Qurilmadan olingan ma'lumotlar masofaviy tarzda kompyuterga uzatiladi va tahlil qilinadi. Aytish kerak, hozirda institut hududida umumiy quvvati 48 kilovatga teng bo'lgan quyosh fotoelektr stansiyasi o'rnatilgan bo'lib, u institutni elektr energiyasi bilan uzluksiz ta'minlamoqda. Elektr energiyasining ortgan qismini esa hududiy elektr tarmoqlari korxonasiga sotish tizimini yo'lga qo'yish bo'yicha ishlar olib borilmoqda.